Shahzod Uzoqov, ya'ni Gold taxallusi bilan tanilgan MMA aralash jang san'ati ustasi sportchimiz advokat hisoblanaman. Hozir shu kunga qadar O'zbekistonimizda dolzarb mavzu bo'lib kelgan, ya'ni Gold mavzusi bo'yicha bir bayonot bermoqchiman. Goldni shu kunga qadar barcha tergov va sud jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi va nihoyasiga ko'ra Gold o'zi qilgan qilmishlari bilan aybli deb topilib, 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan jazoni o'tab chiqquniga qadar, aziz muxlislar, O'zbekiston xalqi, Gold ukamiz yana qamalyapti ekan. Assalomu alaykum hammaga, tan jonlaring sog'mi akalar? Juda lakchalar bosib. Endi ortiqcha delovoychilik ham Xudoga xush kelmaydi-da, palakat bir kelsa borku arta bo'lmaydi. Kelaveradi, u palakatni yo'qotib bo'lmaydi. Goldga palakat yo'qdi. Uni qochirib bo'lmaydi. Endi u dunyodan bir qochirilmasa, bu dunyodan qochirib bo'lmaydi. Nima deymiz endi, to'rtta farzandi bor ekan. Alloh mushkulini oson qilsin, bratishkani. Endi kibr yomon narsa. Meni oilamni chiqarib, meni oilamni chiqarib, bu bir og'iz mendan kechirim so'ramadi. Biz biz oilaviy qarg'uvdik buni. Xudo ko'rsatyapti bunga. Xudo ko'rsatyapti Gold senga. Kibrlanma. Ayib ish qildingmi, bir og'iz telefon qilib, aka, mendan uzr, shunaqa ish o'tdi deb qo'ysang, sen bilan bunaqang o'tmaydi mana. Mana shunaqa yuraverasan shaltag'ing oqib keyin bilan. Mayli, joning sog' bo'lsin. Mushkulingni oson bo'lsin, mushkulingni oson qilsin. Endi qonun qonun endi. Qamalsa qamalasan, qamalmasa qamalmaysan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Toshkent shahar prokuraturasidan protest kirdirilibdi sudga. Nimaga, qanaqa kirdirilgan 2 fevral kuni uni bilmadimu, qamoq bilan bo'lgan jazo qilib berishlaringizni so'raymiz deb. 17 fevral kuni bizni sudga chaqirishgan. Yetar endi shu bolani shunchalik qiynashlaring. Butun sportsmenlar, blogerlar va hozirgi yoshlar mana shu sportsmenni qo'llab-quvvatlayapti va orqasidan ergashib juda ko'p yoshlar sportga berilyapti. Hurmatli prokurorlar, bundan tashqari ham protest kirgizadigan juda ishlar ko'p. Zo'rlagan vallomatlar yuribdi ochiqda. Bularga protest kirgizish kerak. Ularni olib borib qamash kerak. A bu sportsmen nima qildi? Kimnidir o'ldirdimi, so'ydimi, zo'ravonlik qildimi? Детдом da yurgan yosh qizlarni zo'rladimi? Nima qildi? Yetar endi buncha zulm qilishlaring. Mana shu videoni shunchalik tarqatinglarki, prezidentimizga yetib borsin. Gold ijtimoiy tarmog'iga hozir video joyladi. Nima sababdan? O'zbekistondan iltimos qilyapti, ya'ni prezidentimizdan iltimos qilyapti. Men hech qanaqangi ayb ish qilganim yo'q. Uy qamog'i berilgan, shu uy qamog'ini qanday aytilgan shunday o'tayapman, shu jazoni o'tayapman degan. Eski videosi moshina bilan qanaqadir, nima deydi, qoidabuzarlik qilgan. Shu eski videosini qaysidir insonlar, qalbi qora insonlar tarqatgan shu videoni. Va endi 17 fevral kuni Goldni sudga chaqiryapti. Sudim bo'ladi yana deyapti. Qamab qo'yish mumkin deyapti. To'rtta bolasini ko'ryapsiz, именно videosini qo'ygan inson. Bilib qo'ying, agar siz sabab shu Gold agar qamalib ketadigan bo'lsa, to'rtta bolasini och qolishiga siz sababchi bo'lasiz. Kim qo'ygan bo'lsa ham shu videoni, tarqatgan bo'lsa ham. Layk ishlab, просмотр yig'aman deb, Instagramga просмотр yig'aman deb eski videolarni qo'ygan inson. Alloh jazoingizni bersin. Shu videoni tarqatib yuboringlar. Shu video максимальный tarqalsin. Nima sababdan? Shu qo'ygan, shu videoni qo'ygan inson ko'rsin shu videoni. Biroz musibatdan foydalanmanglar. O'rtoqlar, Gold yana qamalishi mumkin ekan. Bu haqida o'zi video murojaat bilan chiqdi. Ya'ni 17 fevral kuni uni yana sudga chaqirishgan. Bilishimcha, bu yigit shartli ravishda ozodlikda yurgandi. Qonunchiligimizga, davlatchiligimizga, adolatga ishonamiz albatta. Bu video murojaatim o'zbekistonliklar uchun. Ya'ni o'zbekistonliklar, Markaziy Osiyoliklar bu yigitni shoular ko'rsatgan paytda G'alabalar qilgan paytda qo'llab-quvvatlashni bildik. Qarsaklar chalishni bildik, ko'klarga ko'tarishni bildik. Yutkazib qo'ygan paytida tanqid qilishni bildik, so'kishni ham bildik, yerga urishni ham qoyillatdik. Xullas kalom, endi bir erkak kishi sifatida boshiga mushkul tushgan paytda qo'llab-quvvatlashni ham bilaylik, ya'ni qo'llab-quvvatlaylik. Agarda qonunchiligimizda, davlatimizda, umuman huquq olamida bu yigit o'sha bajarilgan, ya'ni aytilgan shartlarni bajarmagan bo'lsa, qonunni buzgan bo'lsa, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Boshimiz ustida. Lekin agarda ozgina bo'lsa ham ozodlikda yurishi uchun imkon bo'lsa, shartlari bo'lsa qandaydir, bu yigit ozodlikda yurib, yoshlarga namuna bo'lib, ya'ni qanday namuna? Hoy, bunday jinoyat qilma, hoy, bu ishni qilma, xotirjamligingni yo'qotasan, undan ko'ra sog'lom sport bilan shug'ullan, shu yo'l aslida to'g'ri deb yoshlarga namuna bo'lishi uchun ham bu yigit agar ozodlikda yurishga imkoniyati bo'lsa, ozodlikda shartlar evaziga bo'lsa ham yurgani, oilasi bag'rida yurgani, O'zbekiston bayrog'ini yana ham yaxshi arenalarda ortiqcha masxarabozliklarsiz ko'tarib, sof sport bilan O'zbekiston nomini ko'tarib yurgani yaxshi degan ma'noda bu video murojaatni qildim. Bu ukamizni o'zini belgilab, qo'llab-quvvatlab ketasizlar. Qonunchiligimizga, davlatchiligimizga va ularni adolatiga, ularni insoniyligiga albatta ishonamiz. Tengdan hammaga yoqishi iloji yo'q. Ya'ni dunyoda bir nechtadir narsani iloji bo'lmasa, bittalari shu. Hammaga teng baravar yoqolmaysiz. Shahzod Gold, mabodo mana shu videomni ko'rib qolsang, sani hurmat qilamiz, mayli. Lekin nazar yomon narsa, kibr yomon narsa, Shahzod Gold. Qara. Avvalambor oilangga, o'zingga tinchlik, totuvlik tilaymiz. Sani muxlislaring nomidan, sani o'zingga misolda, mayli, endi nimayam deymiz. Buni muxlislari bitta duo qilib ketinglar, mushkuli oson bo'lsin. Hammaga rahmat. Shahzod Gold yana qamalib ketishi mumkin. Nimagaki, yana bir ikkita sho'xliklar tufayli qamalib ketishi mumkin. Nima demoqchiman? Bu video aktiv yo boshqa narsa yig'ish uchun emas. Konst akani men yaxshi ko'raman, muxlis sifatida, мужик sifatida, yo sportsmen sifatida yaxshi ko'raman. Nima demoqchiman? Hammamiz birga birlashib, O'zbekiston bitta bo'lsak, bir yoqadan bosh chiqarib duo qilib, qamalib so'rasak, Xudo xohlasa, Shahzod aka qamab tashlamaydi. Ha, negativlar, mazza qilinglar endi, mana Shahzod Gold ham qamalib ketdi deyapsiz. Nima demoqchiman? Ey, bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. O'zbekiston. O'zbekiston, bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Agar Shahzod Gold qamalib ketadigan bo'lsa, bolalariga kim qaraydi? Bolalari otasiz qoladi. Yana qamalsa, yana u shashti so'nadi, sportdan yiroqlashadi. Qanchalarga motivatsiya berib, qanchalarga motivatsiya berib, qanchalar sportga targ'ib qilyapti pol. Duo qilinglar, mana shu bolani qamashmasa O'zbekiston xalqi. 17 fevral kuni Shahzod Goldni sudi bo'lar ekan va u sud zalida qamoqqa olinishi mumkin ekan. Toshkent shahar prokuraturasidan protest kirdirilibdi sudga. Nimaga, qanaqa kirdirilgan 2 fevral kuni uni bilmadimu, qamoq bilan bo'lgan jazo qilib berishlaringizni so'raymiz deb. 17 fevral kuni bizni sudga chaqirishgan. Mani qamoqqa bo'lgan jazomni almashtirishlari mumkin. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Ko'rasizlar, Shahzod Goldni boshiga problema tushib qolgan. Shu videoga layk bosib, qo'linglardan kelgancha максимальный tarqatib qo'yinglar. Ko'pchilik insonga yetib borsin, ko'pchilikni duosi ijobat deyishgan. Bizani qo'limizdan, do'stlar, faqatgina duo qilish keladi. Shu do'stimizni haqqiga duo qilib qo'yinglar, mushkuli oson bo'lsin, qamalib qolmasin. Nimaga desanglar, shu ko'rasizlar, to'rtta yosh bolasi bor, oilasi bor. Misol, bu ham qamalib qolsa, ertaga bularga kim qaraydi, bularni kim boqadi degan savol qiziqtiradi hammani. O'shaning uchun, do'stlar, boshiga problema tushgan paytda qo'ldan kelgancha поддержка qilib duo qilib qo'yinglar.